Assalomu alaykum do'stlar. Bugun YouTube kanalimizda hashtag va tag yozishlarni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, misol uchun bu kalit so'zlari, misol uchun YouTube'da pusikni bosib, mana bu joyni bosib istaganingizda, bu yerda videolar birinchida bo'lib chiqishni boshlaydi. Shu video birinchida bo'lib chiqish uchun tag va hashtag yozilgan bo'lishi kerak. Misol uchun sizni podpischingiz yoz, lekin videoingiz tepaga chiqish uchun hashtag tag kerak bo'ladi. Shuning uchun do'stlar, hashtag tagni to'g'ri yozishni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, uzr avvalambor, bu kompyuterda ko'rsatayotganim uchun. Telefonda misol uchun ko'pchilik telefonda bo'lsa-da, telefonda masalan Google Chrome bor. Google Chrome'ni masalan bilmaydigan odam oldingi videolarimni ko'rsa, Google Chrome'ni ko'rsatganman qanday kirishni. Google Chrome'dan kirib, xuddi shuni singari chiqadi. Google Chrome'dan kompyuter versiyasiga o'tasizmi? Farqi yo'q, tvorochki studiyaga kirasiz Google Chrome'dan. Kanalimiz ustiga bosib, mana bu yerda tvorochki studiya turibdi. Shuni bosamiz. Telefondan kirsangiz ham farqi yo'q, bir xil tvorochki studiya, telefonda ham shunaqa chiqadi. Misol uchun bu yerdan bitta video yuklashimiz kerak. Video yuklayotganda yozib ketiladigan bu narsa. Yuklab bo'lgan videolaringizga ham yozib ketsangiz bo'ladi, yozsangiz bo'ladi. Masalan, yuklab bo'lgan videolaringizga ham yozishni ko'rsataman. Bu yerdan mana tabiiy video bo'lsa, vibrat fayl, faylni bosamiz. Do'stlar, sizlarda misol uchun telefon bo'lsa, pastda o'zi faylini chiqadi, fayl o'sha galereya, galereya hammasi chiqadi, o'shandan kirib videoingizni tanlab yuklashingiz mumkin. Endi kompyuterlik uchun bunaqa chiqyapti. Kompyuter bo'lsa, siz ham shunday qilib yuklab, o'zi to'g'ri studiyadan o'zi hamma bo'lsa kerak video yuklashni. Bu yerga video nomini yozamiz, albatta, pastiga pitsani yozamiz. Kanal soldaş video nomini shunday yozdim. Misol uchun siz rus tilida yozsangiz ham yaxshi bo'ladi, chunki ikkita odam misol uchun bizdan ko'pchilik misol uchun rus tilida istashi ham mumkin, kiril tilda shunaqa yozsangiz bo'ladi. Past ofitsiyani misol uchun yozish kerak do'stlar. Misol uchun albatta videoyiz haqida ofitsiyani yozib qoldirishingiz kerak. Qancha ko'p ofitsiyani yozsangiz shuncha yaxshi, videoyiz rivojlanishiga yordam beradi ofitsiyani. Ofitsiyanidan pastiga hashtag yoziladi do'stlar. Misol uchun ko'pchilik ofitsiyani yozmaydi, bilmayman nimaga yozmaydi. Ofitsiyani yozish kerak, misol uchun hech bo'lmaganda ozgina bo'lsa ham yozib qoldirish kerak do'stlar. Xolislarga misol uchun bu yerga o'zingiz misol uchun videoyiz haqida ofitsiyani yozishingiz kerak. Men sizlarga o'zi yozilgan bor menda. Xuddi shunday qilib misol uchun siz ham ozma-oz yozib qoldiring. Silka qoldirsangiz misol uchun kimdir aloqaga chiqishi mumkin. Pastroqqa tushamiz do'stlar. Pastroqqa tushirib turib hashtag yozamiz. Bu yerda misol uchun reshotka bilan yoziladi. Reshotkadan uzmaslik kerak hashtag yozayotganda. Umuman o'sha qanaqa videoyiz klip bo'lsa, klip masalan yangi klip, qaysi qo'shiq masalan artist nomi bo'lsa, o'sha artist nomi bilan yozsangiz ham, misol uchun kim o'sha artist nomi bilan istasa videoyingiz o'sha birinchilardan bo'lib chiqadi. Shuning uchun do'stlar, misol uchun reshotkadan uzmasdan yozishga yozamiz. Meniki endi sizlarga shunchaki ko'rsatyapman, YouTube haqida kanalni so'zlash degan video. Shuning uchun misol uchun kim YouTubega kanalni so'zlash deb istasa, meni videoyim chiqadi albatta. YouTube. YouTube kanal sozlash misol uchun bitta bo'ldi mana. Uzmasdan yozish kerak. Uzsangiz ikkita bo'lgan, masalan, bittani uzmasdan yozdik. Endi ikkinchisini yozamiz. Misol uchun kimdir uni yozyapti, tepaga uni belgisini qo'yadi, u ham bo'lmaydi, umuman unda uzilib qoladi, uzmayla umuman qo'yishar, o yozib ketaverasiz uni degan. YouTube kanal
YouTube kanalı hoşlandırır. Kitap oldu. Misolca meni videoyim YouTube'da misolca kanalım misolca pasmatır köp aytırış maşınaka YouTube kanalı rojlandırış misolca kimdir meni YouTube haqqıda malum otu istese kimdir YouTube'da pul top işte istese videoyim çıkadı ha bunda organı oladı şunaka videolar yazışını onaka ofisyal yazışını korup organı oladı siz hamşa videoyuz haqqıda bir iki de şu ortasıca misolca kino olsa yangi kinolar o'zbek kinolari misolcha qanaqa bo'lsa klip bo'lsa klip darsli bo'lsa darsli o'sha videongiz haqida hashtag yozishingiz kerak misolcha eng asosiysi hashtagni chiroyli yozib videongiz haqida aniq ma'lumot qoldirsangiz shunda yaxshi bo'ladi hashtagda shunaqa qilib yozamiz do'stlar misolcha 3ta bo'ldi buyerga 6ta 6tadan oshmasa oshsa bo'laveradi misolcha manimcha o'rtachasi yaxshi hammasini ham 6ta 7ta yozing undan keyin oshiq yozmang bu yerda pastga tushib do'stlar 4-sini yozamiz YouTube do'stlar misolchi menda 4ta bo'ldi o'zi endi o'zi yetadi 4ta 5ta 6tagacha yetadi undan oshiq oshiq shuning uchun do'stlar hashtag yetadi hashtag yozishni o'rgandik ofitsialni ham pastiga yoziladi hashtag ofitsialni bilasizlar o'zingiz mana ofitsialni video nomi ofitsialni ofitsialni ham pastiga yoziladi hashtag endi tag yozamiz tag tag degan joyda misol uchun ko'rsatmasligi mumkin video yuklayotganingizda mana другие параметры shu yozuv chiqadi hammada masalan telefonda ham любой narsada творческий studiyadan video yuklayotganingizda xuddi shu yozadi eng oxiriga tushasiz misol uchun videongiz bolalar uchun bo'lsa deletga bosib qo'yasiz videoni deletet demak bolalar uchun emas bu yerda другие параметры bosamiz bosganimizda o'zi ochiladi mana xuddi mana teg tegi mana shu xuddi mana shu yozib turibdi mana добавить теги deyapti shuni bosamiz misol uchun endi bu yerga ham xuddi boyagi hashtag singari so'z yozib qoldiramiz bu sal boshqacharoq bo'ladi YouTube bunda bemalol joy tashlab yozishingiz mumkin orasida YouTube kanal sozlash oxiriga vergulni bossangiz xuddi mana bunaqa yo bunaqa aylanib qoladi x ga aylanib qoladi do'stlar shunaqa qilib yozishni unutmanglar bu yerda misol uchun ko'proq yozsangiz bo'laveradi bu sal bilmayman endi minimalni bir ham 8ta 9ta yozing undan oshirmang buni ham tegi ham yetadi videongiz haqida misol uchun o'zingiz qanaqa video yuklayotgan bo'lsangiz o'sha video misol uchun kim nima deb istashligiga bog'liq shuning uchun o'sha nom bilan yozib qoldirsangiz bo'ladi ruschada ham yozsangiz bo'ladi misol uchun ruschada emas misol uchun kirill kirillda lotinda yozsangiz bo'ladi masalan youtube kanal sozlash bo'lsa ikkinchisiga yozamiz YouTube'da pul ishlash do'stlar shunaqa qilib yozib qoldirishingiz kerak misol uchun bu yerga ko'proq yozsangiz ham bo'ladi endi minimalni men sizlarga shunchaki hozir 2ta yozdim shunchaki ko'rsatgani endi bu yerdan дополнительный video yuklaymiz bu yerda misol uchun подсказка qo'yishni ko'rsatgan oldingi videoyimda oldingi videoyimni ko'rsangiz подсказка qo'yishni bilib olasiz bu ko'rsatma ikkinchi videoyingiz misol uchun video orasida taklif qilib ko'rsatib ketasiz tevada yozuv chiqadi shu yozuvni bossa ikkinchi videongiz ko'rib
Mümkün. Şunun için patskasya koyuşunu taklif kılamam. Dabavit kaçtu. Kaniçtu zastavku. Bu ne yapı koyuşsiz boladı. Bu yam video okurda da çıkayım. İkinci videolarız. Ne yapı koyuşsiz boladı. Dalyanı bozsamız dostum. Открыть доступ. Bu yerdan misol uchun o yuklab bo'lgan videolaringiz bor, misol uchun oldin yuklagan siz hashtag va tag yozilmagan videolaringizga yozsangiz bo'ladi. Bu yerdan videolar bo'limiga o'tasiz mana. Tvorchik studiyadan videolar bo'limiga o'tasiz. Video na kanali mana. Videolar bo'limiga o'tganingizda qalam bilan video o'sha xohlagan video ustiga bossangiz, mana qalamcha chiqadi. Qalamchani bosasiz. Xuddi mana video nomi ofitsialni o'sha yozganlarimiz. Xuddi sizlansangiz sizda ham ofitsialni yozmagan bo'lsangiz yozib, keyin pastiga hashtag yozib, eng pastiga tushsangiz mana tag degan joyga tag yozishingiz mumkin. Misol uchun bega ko'paytirib yozib qo'ysangiz misol uchun yaxshi. Do'stlar, videoga like bosishni unutmang. Bemalol misol uchun kimda qanaqa savol bo'lsa kommentariya yozib qoldirsin, xohlasa javob beraman. Do'stlar, menimcha video tushunarli bo'ldi. Telefonda ham xuddi shuni singari Google Chrome'dan kirasiz, yo'qsa browser bo'lsa browserdan kirib, xuddi Tvorchik studiyaga kirib, shuni qilasiz, do'stlar. Nobo'da Tvorchik studiyani Play Market'dan yuklab olsangiz ham bo'ladi. Telefon versiyasi bor. Play Market yozib Tvorchik studiya deb yozsangiz, o'zi Play Market'dan chiqadi. O'shanda ham yozsa bo'ladi, videoga kirib, o'sha qalamchani bosib, bir xil shuni singari bemalol foydalanishingiz mumkin, do'stlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling.